Bu nafaqat mamlakatimizda, balki butun jahon tibbiyotida quvonchli voqea hisoblanadi. Tajribamizda koronavirusga chalingan yurak xastaligi bo'lgan homilador ayolda shifokorlarimiz eng murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazishdi. Koronavirusga chalingan ayol sog'lom farzandli bo'ldi. Bu nafaqat mamlakatimizda, balki butun jahon tibbiyotida quvonchli voqea hisoblanadi. Shunda sharoitlarni, texnologiyalarni bizga yaratib bergan hurmatli prezidentimizga va bizlarni qo'llab-quvvatlayotgan xalqimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va shu koronavirus illatidan Xudo xohlasa, albatta g'alaba qozonamiz.